Mana hamma запчасть lardan bor ekan, 06nikidan ham bor ekan. Mana torpeda deydimi, torpedasi, lampalari, dombkratlar. Yo'q. Cobalt faralar, Matiz faralar, Nexia 2, Nexia 1, Hop Spark. Magnitofonlar, aynalar yana Damaslar bor ekan. Mana Damas faralar. Damas боковик. Mana hammasi bor ekan. Aka, narxlarni aytaveramiz endi, rivojda, ha? Aka. Xo'p, 06. 150 ming qilib beramiz. 150 ming. Tozasi. Bu боковойmi mana bu? 07. 07 боковой. Bu nechi pul bu? 100 ming aka. 100 ming. Xo'p, Kablolar 07, 06 bor. 150 ming so'msa, anonsa tayyor torpedasi bilan 300 ming. 300 ming, ha? Arqa buferi mana 180 ming qilib beramiz. Tozasini. Xo'p, боковойlar. Aka, o'ylab bular 100 ming. Рабочий. 100 mingdan. Domkratlar. Domkratlar 100 ming so'm, 150 ming so'm. Xo'p. Faralar. Faralarda xo'p, Spark bor, Cobalt bor, Lacetti, Nexia turli tumandan bor. Bularni ham kelishtirib, narx-navosini narxi beraveramiz. O'zlarinikini berib, ustiga разницасini bersalar ham bo'laveradi. Ha, barter, Kelishtirib beraveramiz. barter Ha, tepasiga barter gaplashaveramiz. tepasigacha разницасini berib narx qilaveramiz. O yonmadi, nima? Mashina olib qo'ydi. Hozir ana mashinani. 13 13. Xo'p. 50 ming qilib beraman aka. Bularchi, bu faralarchi aka? Bularni ham xuddi shu mo'la 150 ming so'm, mo'la 400 ming so'mdan aka. Nexia'lar 1, 2, 3 tiki Matizlar bor. Боковойlarda turli tumanidan bor. Xo'p, magnitofonlar. Magnitofonlar 100 mingdan boshlab 250 minggacha. Kolonkalarchi? Kolonkalar ham mana 100 mingdan 120 ming, 400 ming so'm originallari. Ha, bo'ldi. Tumanliklar har xil mashinalarga bor aka. Bo'ldi. Mana nimalar, nimaniki mana ular? Nexia 3, Nexia 2, Gentra, Lacetti, Cobalt. Bular Spark bor. nechi pul bular? 100 mingdan aka. 100 mingdan. Bo'ldi. Mana hamma u mana. Endi mana telefon qilaverasizlar. Xotirjam. Ha, nomerni aytaman. Nomerimiz aka 90 Hop. 563 99 88. Telefon Bo'ldi. qilishaveradi. Bo'ldi aka. Keyin yana qayta syomka qilish kerak bo'lsa, narigi tomonda. Bo'ldi, nari tomonga o'tamiz mana. Bu tomonlarda ham bor ekan. Mana. Mana hamma yo'q bor. Mana kovrilargacha bor ekan. Ichida olib ketaylik mana ular endi yangilari bor ekan. Ключ naborlar, отвертка, hambur hammasidan bor ekan. Mana ключlar. Necha nafaqat eski, yangilar ham bo'lib chiqyapti. Ha. Generator. Yana bemalol yonmayapti. Yana xuddi o'shalarga o'xshaydi. Keling. Ular nechi pul ekan ular? Bilkani 70 mingga beraman. 28 velosipedlarga tushadi. 28 endi katta velosipedmi endi? Ha, katta velosipedlarga tushaveradi. Hop. Mana nima mana u? Bu velosipedda roliga qo'yadigan Fonarmi? Fonar, ha, fonar. Ha, fonar. Bu nechi pul u? 3 xil, 4 xil yonadi. 80 ming. 80 ming. Ha, bolg'achalarimiz 50 mingdan. Choynakni zo'r ekan a mana u. Ha, chaynagimizni 500 ming deyapmiz, 350 mingga beramiz. 550 ming, 350 mingga beramiz. 350 ming, ha. Burungi o'sha SSR paytidagi chiqqan antikvar chaynaklardan. Termizlar 25 mingdan. Termizlar 25 mingdan. Malatoylar bor ekan. Удлинителimiz 60 ming. 5 amperni ko'taraveradi. 5 kilovat. 5 kilovat. Kattani ko'tarar ekan-da. Ha, bemalol 4ta 5 ta nagrevatilni qo'ysa ham hali simi ham erimaydi. Baquvvatidan qilib qo'yib qo'yganman. Nomeringizni bering. 93lik 373 47 09. 47 09. Bo'ldi, telefon qilishaveradi. Hop, hop, telefon qilishaveradi. Постоянно ishlaydi nomeringiz? Ha, doim ishlaydi. Xo'p, rahmat. Bor. Narxi bir xil. Elimizda bir kami bor. Yuravering. Ishonchli, garantiyali. Hisoblar. Nuqsoni yo'q, narsa yo'q. Pokiza. Teshalar, i mana nima edi? Temir arramidi mana bu? Arra, arra. Bu nechi pul bu? Xolos, nimami? Arrami? Ha, Arra 35 ming. Bunisi 45 ming. bunisi 45 ming. Ikki xil bahoda. Farqi nimada uni? Yo'q, farqi olishimizda farq borda, summasida. Ha. Summasida farq bor, xolos. Arralarchi? Aslini olganda farqi yo'q. Arralarchi? Arralarni 45 baho deyapman, kamazga olaman. Bo'ldi. Ko'ravering, teshalar burungi teshalardan shu opoqlarimiz ishlatgan teshalar. Bunisini bag'diyasi ushlaganingizni 80 ming deyapman, bunisini 130 deyapman, kami bor. 130 ming, 80 ming. Rangda bittasi 50 ming, bittasi 100 ming. Buni ham kami bor. Hamma odam bor ekan. Havo sovuq. Ba'zi odamlar sovuqda yurishibdi. Qancha endi bu? Oldin nima ekan? Hamma bor. Хотя бы за полтинник. 75, да? 45 давали. Надо было опять. Ular bor. Telefonlar bor. Hamma chiqarib olmayapsan. Yo'q. Bitta odam ko'rinmaydi. Ko'rinyaptimi odam? Oyog'i ko'rinyapti xolos. Oyoq ko'rinadi xolos bunda. Oyog'i tanib oladi. Ha, Что, камера, что ли, или что это? Kamera. Botinkalar bor. Telefonlar bor. Yo'q, bitta qolibdi. Mana. Dahlargacha o'qiyapti. Endi Odamlar kameradan qo'rqadimi bilmayman, yo uyatishadimi o'zimga o'xshab. Endi har xil odam bor. Kuluvchilar bor. Yangi ochyapmiz. Katta aka degan. Manga kim berar? Reportaj ketyaptimi? Primoy reportaj ketyapti. Yo'q. Primoyga hali bor endi. Primoyga Nega podpiska qilinadi Primoyga? Оба глаза хорошо видите, перережут, блядь. Uyat yo'q, lekin ko'r. Ha, bularmi? Mana. Bulardan bo'ladi. Internetga chiqaradi, keyin klientlar keladi, so'raydi. Сейчас разных нету. Что, блядь, пятиметры надо было. Soslarimiz bor. Soslarni turi bor ekan. Блядь, insof yo'q. Insof berasini alga. Hayot. O'rtacha. Gulchiroy. Hozir bitta balonni bo'g'iz singan ekan, kecha idofga ko'taringda. Mana hozir yangi balon qo'yib qo'yadi. Mana bu singan ekan. Olib kelib balonini qo'yib qo'yadi. Bo'ldi. Hozir yana bir qator nima olsam, nomeringizni bersangiz. Plyusoslar mana turidan bor ekan. Rabotchi bo'lsa ham olaverasizlarmi? Ha? Olaverasizlar, ha? Olamiz, sotamiz, tuzatamiz. Qaysi biri? Uni olib fuv deysiz. Mana plyusos qanaqa plyusos? U водяной. Mana Ichiga unisi. suv quyib yuvadigan. Ha. Ha. Bular nimalardan bor ekan? Bu nima deydi mana ularni? Lappagida, shotkasi. Shotkasi. Shotkasi ketgan bo'lsa almashtirib beraverasizlar. Ha. Hop. Mana. Ha, shlanklarigacha bor ekan mana. Shlanklarigacha bor ekan. Bor ekan. Nomeringizni bering. 95lik 95lik. 801 Aha. 67 87. Постоянно ishlaydi bu nomer. Hop, rahmat. Hop.